Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Muhterem azizler, bugün zikir hakkında sohbetleşeceğiz. Zikir müminin kurganı. Zikir müminin kalbinin aramı. Zikir taşvişlerden uzaklaştıradigan g'am-u xussalarni ketkizadigan bir ibodat. Zikr degani eslash degan ma'noni beradi. Biror narsani yodga solishlik. Mana shuni zikr deydi o'zi eslamoqlik. Bizni istilohda esa, shar'iy istilohda esa banda Alloh taoloni yodga olishi, Allohni eslashligi zikr deyiladi. Aslida banda mu'min musulmon doimo Allohni zikrida bardavom bo'lish kerak. Tili bilan, dili bilan zikrda bo'lish kerak. Tili bilan bo'ladigan zikrlar mana shu tasbihlar, tahlillar aytishligimiz. Albatta eng birinchi qalbimiz bilan zikrda bo'lishlik, ya'ni doimo Allohni yod tutishlik. Nima qilsak ham dilbayor va dastbakor Bahouddin Naqshbandi hazratlarining shiorlari. Qo'limiz mehnatda bo'laveradi, ammo qalbimiz Allohda bo'ladi. Zikrda turishlik, ya'ni Allohni eslamoqlik. Zikr bu eng oson mezonda og'ir bo'lgan amallardan. O'zi oson, lekin mezonda og'ir, tarozida og'ir keladi. Buning uchun albatta biz Alloh haqqazza va jallani eslab turishligimiz kerak. Eslashlik ibodat bilan bo'ladi. Namoz o'qishligimiz Allohni eslash, Qur'on o'qishlik Allohni eslash, tasbih, tahlil aytishlik Allohni eslash. Sahobalar aytadilarki, biz payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam bilan bir majlisda, bir o'tirishda o'tirganimizni o'zida u zotni 70 martalab istig'for aytganini eshitganmiz dedilar. Rasulullohdek zot. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning tillari hech qachon zikrdan to'xtamagan. Magaram ikkita holatda uxlaganlarida va hojat tahoratda bo'lganlaridagina to'xtagan ekan. Boshqa payt tillari zikrdan to'xtamagan. Zikr aytuvchi zokir banda bilan zikr qilmaydigan g'ofil bandani orasidagi farqini payg'ambarimiz alayhissalom birlari tirik, birlari o'lik deganlar. Shunaqaga qiyoslab o'xshatadilar. Allohni zikr qilishlikdan hech qachon malollanish kerak emas azizlar. Ba'zan bitta ibora ishlatib qolamizda, o'zimizda ham bu kamchilik bo'ladi. Alloh bizni kechirsin. Namozga shoshilib tezroq namoz o'qib olaylik deymiz. Endi namozga muhabbatimiz, namozni o'qiymizda ey Xudoga shukr qutildiga deymiz. Qutilib oldik, tezda o'qib maza qildiga. Zokir banda aslida namozni o'qib bo'lib emas, namoz o'qiyotganda maza qilish kerak. Chunki u Allohni zikrida, Allohni huzurida deyo yoki Allohni qabulida merojil mu'minin deydi. Mu'minlar merojida. Ana shunda qalb taskin bo'ladi. Alloh Qur'onda aytadiki, "Sa'uzu billah fadkuruni adkurkum washkuruli va la takfurun." Bandam meni eslang. Meni eslanglar, men sizlarni eslayman. Allohning eslashligi, Allohni yodga olishligi, Allohning rahmatin tushishligi bu qandaygan bir baxt. Tasavvur qilingda hozir sizni podshoh esladi. Sizga agar birortasi kelib shu xabarni aytsa, o'zimizga sig'may ketamiz. Nohotki meni esladi. Endi tasavvur qiling Allohni eslashligini. Alloh sizni eslaydi. Chunki hadis bor. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qiladi. Bu hadisni İmam-ı Termizi ve iki şeyh rivayet kılgeller. Aytadılar ki, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الله عز وجل
ana inda zanni abdi bi. Alloh shunday deb aytar ekan, men bandam bilan meni haqimda qilgan nima gumon qilsa o'shandoman. Bandam meni sevadi deb gumon qilsa, menga rahmati nozil bo'ladi, meni gunohlarimni kechiradi degan qanaqa Alloh to'g'risida gumonda bo'lsa, men shu gumonida men o'sha bandam. Alloh shunaqa deyapti. Va ana ma'ahu hina yadhkuruni. فإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه وإن اقترب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا وإن اقترب إلي ذراعا اقتربت إليه باعا وإن أتاني يمشي آتيته هرولة رواه الشيخان الترمذي. يعني دوام يتبتلر كي اگر بندم مينا bitta o'zi zikr qilsa men u bilanman. Agar bandam meni jamoat ichida zikr qilsa, men uni o'sha jamoatdan yaxshiroq jamoat bilan zikr qilaman. Ya'ni farishtalar bilan. Hozir mana shu siz bilan bizni shu yerda o'tirishimiz, kamina xodimingizni bir hadisni sizlarga aytishligimdagi sizlarni kamoli muhabbat ila eshitib Alloh meni eslayapti deb turishligingiz ayni paytda haqiqatda ham Alloh haqqo azza va jalla farishtalarga sizni eslatayotgan bo'ladi. Alloh bundan ortiq bandaga yana nima rohat bersin? Agar bandam menga bir qarich yaqinlashsa, men unga bir arshin yaqinlashaman deb. Agar bandam menga yurib kelsa, men u tomonga yugurib boraman deyapti. Subhanalloh. Albatta bu yerda majoziy ma'no, masalan Alloh kelishligi, Allohni bizga yaqinlashligi deganda rahmati, lekin shunchalik darajada bandasiga Alloh mehribon. Endi aytingchi azizlar, Alloh bizning zikrimizga, bizning tasbihimizga muhtojmi? Banda muhtoj. Modomiki biz Allohning rahmatiga muhtoj ekanmiz, modomiki biz Alloh haqqo azza va jallaning azobidan qo'rqib, rahmatini umid qilib, jannatiga intilar ekanmiz, Allohni eslamoqlik bu biz uchun kerak. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamni oldilariga bir sahoba kelib aytdilarki, ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, menga ko'p ibodatlar qiyinchilik tug'diryapti, osonini o'rgating. Payg'ambarimiz alayhisalom, tiling zikrida doim nam bo'lib tursin dedi. Tiling doim zikrda tursin. Mana shu eng zo'ri. Alloh bizni yaxshi ko'rgan ismimiz bilan chaqirib, o'zini zikr qilishlikka buyuryapti. Estaizu billah. Ya ayyuhallazina amanu. Alloh siz bizni chaqiryapti. Bizni mu'min deb chaqirishi qanday ham go'zal. Alloh aytayapti, ey iymon keltirganlar, udkurulloha zikran kathira. Alloh taoloni zikr qilinglar. Ko'p zikr qilinglar deb Alloh taolo. Ko'p zikr qilinglar. Va sabbihuhu bukratan va asila. Va erta yu kech unga tasbih aytinglar. Shuning uchun uzun hadis bor. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytgan hadisda sab'atun yudilluhumullohu yawma la dilla illa dillu. Ya'ni 7 toifa kishini u dunyoda arshini soyasida turgizadigan 7 toifa kishini sanab berganlar. Bu mashhur hadis. Qiyomatda soya bo'lmaydi. Hamma soya izlab turgan bir paytda 7 toifa kishini Alloh aytayapti, o'zini soyasida soyalantiradi. Mana shu 7 toifadan bittasi Alloh haqqo azza va jallani hech kimga bildirmasdan xoli holatda zikr qilib, faodat aynoq ko'ziga yosh olgan odam. Allohni yolg'iz eslab ko'zingizga yosh olish. Ustozlar, ulamolar aytayaptiki, birgina yig'lashingiz uchun, Allohning rahmati uchun yig'lashingizga birgina sabab Alloh haqqo azza va jalla sizni shu paytgacha qilib kelgan gunohlaringizni bandalarga ko'rsatmay turishligi.
Allah bizim günahlarımızı eğer açıp verse idi, bir davrada ne ailemiz bilen, ne biraderlerimiz bilen oturalmaya kalardık. Allah bizni şunca günahlarımız bulsa hem, Allah'a şunca isyan kılgen bulsak hem, bugün bizi şu mescideki opgeli peşanamızı secdeki koyup koyuşluki bizni yığlaşke layık nimet buladı. Zikirde bana şunu islamak gerek. Hatalarını, günahlarını islap, Allah'ın rahmetini ümit kılıp, cennetini arzu kılıp, Resulullah aleyhissalatu vesselam'da cennette kuruşlikke intilip, Allah'ın didarını kuruşlikke müştak bulup, zikir kılıp yığılagan insan, bana bu hakiki zakir ve eytilingen faziletlerini egesin. Hanzala ibn Rabi radiyallahu anhu aytibdilar, bu zot Rasulimiz alayhissalomning kotiblaridan biri bo'lgan ekan. Bu zot aytibdilarki, laqini Abu Bakr. Men Abu Bakr radiyallahu anhu bilan yo'liqib qoldim ko'chada. U zot, "Kayfa anta ya Hanzala? Qalaysan ey Hanzala? Yaxshimisan?" deb so'radilar. Men u zotga "Nafaqa Hanzala" deb javob berdim dedi. Hanzala munofiq bo'lib qoldi dedim deyapti. O'zidan so'rayapti Hanzaladan qalaysan desa, Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuga qarab, "Men munofiq bo'lib qoldim shekilli" deyapti. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu hayron bo'lib, "Subhanalloh" deyordilar bu gaplariga. "Subhanalloh, ma taqul, ey nima deyapsan? Nima deganing bu? Qanaqa qilibsan? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobasi, kotibi qanaqa qilib munofiq bo'lib qolasan?" Subhanalloh. Qultu, men o kishiga aytdimki, nima uchun shunaqa o'ylayotganini aytib, nakunu inda rasulillah sallallohu alayhi va sallam yuzakkiruna bil janna wan nar ka ana ra'yi ayni. Biz deyapti Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning yonlarida turganimizda, u zot bilan birga suhbatlarda bo'lib turganimizda, Allohni birgalashib zikr qilib turganimizda, go'yoki jannat bilan do'zaxni o'zimizning ko'zimizda ko'rib turgandek bo'lib turamiz. Payg'ambarimiz alayhisalom bilan birga bo'lganimizda u zot suhbatlaridan ta'sirlanib, ko'zimiz bilan mana jannat, mana do'zax deb turamiz. Fa idza kharajna min 'inda Rasulillah sallallohu alayhi va sallam, ammo Rasulimiz alayhissalotu vassalamni oldilaridan chiqqandan keyin ayollarimizu bola chaqalarimizni oldilariga borganimizdan keyin mana shu hissiyot yo'qolib qolyapti, shuning uchun men munofiqmanmikin deb o'ylayapman dedilar. Hech narsa qolmayapti. Abu Bakr Siddiq bu gapdan hayron bo'lib aytdilarki, "Fantalaqtu ana va Abu Bakr hatta dakhalna ala Rasulillah sallallohu alayhi vasallam." Hanzala aytibdilarki, "Abu Bakr yur" deb yetalab Rasulimiz alayhissalomni oldilariga olib bordilar dedi. Oldilariga borib, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, Hanzalaning gapini eshiting. Nima deyapti bu? Sizni oldingizda bo'lganda suhbatlaringizdan ta'sirlanib, jannatni o'z ko'zimiz bilan ko'rganda, do'zaxni o'z ko'zimiz bilan ko'rganda, jannatga kirgimiz kelib, do'zaxdan qochib, yig'lab, rohatlanib o'tiramiz, ammo bola chaqamizni oldiga borganda hamma yo'q esimizdan chiqib qoladi. Munofiq bo'lib qolyapmizmikin?" deyapti ya, dedilar Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu. Bu tabiiy holatligini payg'ambarimiz alayhissalom aytayaptilar. Bu insonda bor narsa. Shunaqa bo'ladi o'zi, deb turib ularga tushuntiryaptilarki, "Wallazi nafsi bi yadihi law tadumuna ala ma takununa 'indih." Allohga qasam ichaman, deyaptilar payg'ambarimiz alayhissalom. O'zi aslida qasam so'zni tasdiqlatish uchun ishlatiladi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning so'zlarini tasdiqlashlikka o'zi ehtiyoj yo'q. Quvvatlantirishga u zot hech qachon yolg'on gapirmaydilar. Lekin qasam bilan aytishliklari o'ta buni e'tiborliliklar. Rasulimiz aytayaptilar, "Mani jonim, mani nafsim qo'lida bo'lgan zotga, Allohga qasam ichib aytaman. Agar sizlar tashqariga chiqqaninglarda ham xuddi meni oldimda turgandaqa darajada tura olganinglarda
xuddi shunaqa zikrda, xuddi shunaqa Allohni eslashlikda bardavom bo'lganinglarda edi. Farishtalar sizlar bilan yotgan joyingizda ham, ko'chada ham qo'l berib so'rashgan bo'lardi dedilar. Valakin ya Hanzala sa'atan va sa'atan, sa'atan va sa'atan, sa'atan va sa'atan deb 3 marta qaytardilar. Lekin Hanzala bir unday bo'ladi, bir bunday bo'ladi, bir soat bunday, bir soat bunday deb qo'ydilar Rasululloh 3 marta qaytardilar. Bu hadisda bizga juda katta tarbiya beryaptilar. Agarki biz mana shu zikrda, ya'ni Allohni eslashda, Allohdan umid qilishlikda, qalbimizda, ko'chada yurishda, ishda, xuddi hali men avvalida aytgan Naqshbandiy hazratlarining shioridek qo'limiz mehnatda bo'lib yuraversin, ammo qalbimiz Allohda bo'lsa, zikrda bo'lsa edi, farishtalar ko'rishardi. Xuddi shu voqea Payg'ambarimiz alayhissalom mana shu sahobalarga shu gapni aytayotgan mahalda ularning ichida Imron ibn Husayn radhiyallohu anhu o'tiruvdilar. Buyuk sahoba. Haligi gapni eshitib o'tiruvdilar. Juda ta'sirlanib ketgan ekanlar. Ko'chada ham yuritganimda mana shunaqa holatda bo'lsam bemalol farishtalar ko'rishadi deb ta'sirlangan ekanlar. Yillar o'tib mana shu Imron radhiyallohu anhu ning bir do'sti u kishining kasal bo'lganini eshitib oldilarga bordi. Shu darajada bu zot kasal bo'lib qoldi. Endi ularning hayoti alohida bir aytib berganman bir masjidda. Bu alohida bir hikoya. Bu sahoba uzoq yil, bir necha yillab to'shakda yotib qolgan ekan. Qamishda qimillamay suyaklari bilinib qolgan darajada kasal bo'lgan. Birortasi kirsa qo'rqib ketar edi ekan shu sahobaga qarab ko'rinishidan. Necha yillar yillar yotib qolgan. Suvaylari ko'rinib kirgan odam shunaqa bo'ladi. Bir do'sti kirib yig'lavorgan ekan ko'rib. Ey Imron, qanaqa eding? Qanday sahoba eding? Qanday inson eding? Nahot shunaqa bo'lib qoldi. Bir Allohga duo qilib, Allohdan bir shifo so'raging. Men ham bir duo qilay. Shu holingni qara, shunaqa holatga tushib qoldim deb yig'laganlarida bir gap aytaman, ammo hech kimga aytmaysan. Va'da ber. Ha aytmayman. Men hech qachon so'ramayman shifoni. Bilasanmi nimaga? Men rozi bo'laman shu kunga. Nimaga? Men o'sha Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda kim meni oldimdan chiqqandan keyin ham xuddi shunaqa holatda yursa farishtalar un bilan ko'rishib ketadi degan gapini eshitgandan beri shunaqa holatga tushib oldim. Hech kimga aytma. Shu joyda yotganimda har kuni men bilan kelib farishta ko'rishib ketyapti degan ekanlar. Men buni hech narsaga almashtirmayman dedilar. Mana bu bizga o'rnak. Biz Allohni eslashlikka harakat qilamiz, zikr qilamiz. Qachon azizlar? Alloh bizni kechirsin. Kasal bo'lganimizda aytadigan gapimiz bor. Nima gunohim uchun deb. Bu hammamiz shu gap, nima qaysi gunohim uchun bunchalik men azoblanyapman? Bir domla shu gapni aytayaptilarki, biz shuni deydi, aksini aytishimiz kerak. Qaysi gunohni qilmadimikin o'zi aslida deb deydi. Qancha gunoh bo'lsa qilganmiz, yana qaysi gunohning uchun deb qo'yapmiz ekan. Musibat yetganda Allohni eslab, qiyinchilik yetganda Allohni eslab, mashaqqat yetganda Allohni eslab qo'yish kerak emas, balki Allohni yaxshilik kunlarda, xayrli kunlarda, salomat kunlarda eslash kerak. Ana o'shinda biz ko'proq zikr bilan mashg'ul bo'lishlikka harakat qilgan bo'lamiz. Ala unabbiukum bi khayri a'malikum wa azkaha 'inda malikukum. Sizlarga xo'jangizni huzurida eng yaxshisi bo'ladigan, darajalaringizni ko'tarib yuboradigan, oltin va kumushingizni infoq qilishdan ham ko'ra yaxshiroq bo'ladigan amalni o'rgataymi dedilar. Sahobalar o'rgating deydilar. Zikrullohi dedi. Allohni zikr qilinglar dedilar. Allohni zikr qilish. Bir kuni kambag'al sahobalar payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni oldilariga borib, sahobalarni boylaridan shikoyat qildi. G'alati eshitiladi, boylardan shikoyat qilish. Ular nima dedi deng? Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Biz ham mu'min musulmon, boy sahobalar ham mu'min musulmon. Lekin ular ajrda bizdan o'tib ketyapti-ku. Chunki biz Alloh buyurgan buyruqni
namoz o'qiymiz, roza tutamiz. Boshqa qila olmaymiz ibodat, lekin ular pullari borligi uchun boshqa ibodatlarni qiladi, masalan, zakot beradilar. Ular ajrda bizdan o'tib ketyapti dedi. Shunda payg'ambarimiz alayhi salom sizlarga bir narsa o'rgataman dedi. Har namozdan keyin 33 marta subhanalloh, 33 marta alhamdulillah, 34 marta Allohu akbar desanglar 100 ta bo'ladi. Mana shuni aytinglar, o'shlarda hammasidan ko'ra ko'proq qilgan bo'lasizlar dedi. Ajringlar ham ko'p bo'ladi. Namozdan keyin hammasi o'tirib tasbih aytadigan bo'lib qolishdi. Boy sahobalar ham kelib o'tirishib oldi keyin. Ular ham tasbih aytadigan bo'lib qoldi. Kambag'al sahobalar yana bordilar payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga borib aytdilarki, "Ha, bular ham o'tirishib oldi-ku, endi bizga boshqa narsa o'rgating" dedi. Musobaqani qarang. Musobaqa ajr talashyapti. Savob talashyapti. Bular ham biz qilganini qilyapti, bizga boshqa narsa o'rgating deyodilar. Keyin payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam, "Alloh xohlaganini, fazlini ziyoda qiladi. Sizlar qilaveringlar" dedi. Kimiki qabul, kimga ko'proq ajr beryapti, kimga ko'proq savob beryapti, buni Alloh biladi. Qilaveringlar. Shuning uchun tasbih aytishlikka hech malollanmaslik kerak. Bemalol, albatta bu tavsiyalar hammasi, masalan, buni orqasidan ham tortishib, o'zi aslida buni qilish kerakmi, qilish kerak emasmi, bu bid'atmi, qancha tortishuvlar qilamiz. Bitta odam kelib mendan so'rayapti, hujjat bormi, tasbih qila ayting. Ashuncha hujjat bor, ko'rib tur, hozirga ham bitta hujjat, hozirga ham bitta dalil. Men aytdim, birodar, sizga uni dalilini isbot qilib aytgunimcha men o'zi 33 ta tasbih aytib qo'yaman. Xohlasangiz ayting, xohlamasangiz aytmang, lekin aytayotganlarni malomat qilmang. Allohni eslab rohatlaning. Qanday qilib eslasangiz esling, lekin rohatlaning. Qur'on o'qib eslaysizmi, tasbih aytib eslaysizmi? Hammasini. Lekin shuni qiling. Allohni eslashlik bandaga rohat olib keladi. Abu Sa'id radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Aytadilarki, Muaviya masjiddagi halqa oldiga chiqdi. Sahobalar halqa bo'lib o'tirib, tasbih aytib o'tirishgan ekan, subhanalloh qilib zikr qilib o'tirgan ekan. Muaviya radhiyallohu anhu ularni oldilariga chiqib, "Ma ajlasakum? Sizlarni bu yerga nima o'tkizdi?" dedi. Namozdan keyin o'tirib qoldinglar, nimaga o'tiribsizlar bu yerda? Nega o'tiribsizlar deb savol berdi. Ular aytdilarki, bizni o'tkizgan narsa jalasna nadkurulloha va nahmaduhu ala ma hadana lil islam va man bihi alayna. Biz bu o'tirishimizdan sabab Alloh taoloni zikr qilamiz va Alloh bizni islomga hidoyat qilganligi uchun va mana shu ne'matlari uchun Allohga hamd aytamiz dedi. Shuning uchun biz o'tiribmiz, boshqa narsa yo'q. Sahoba aytayaptilarki, Allohga qasamki undan boshqa narsa sizlarni o'tkizgani yo'qmi dedi. Ya'ni qasam ichiryapti ularga. Ular aytdilarki, Allohga qasam ichib aytamiz, bundan boshqa narsa bizni o'tkizgani yo'q berdi. Ya'ni dunyoviy so'z qilib o'tirganimiz yo'q, g'ibat qilib o'tirganimiz yo'q. Faqatgina shu zikr uchun o'tirib biz Allohga qasam ichamiz dedi. Shunda u sahoba Muaviya aytdilarki, men sizlardan tuhmat yuzasidan qasam ichishni talab qilganim yo'q dedi. Hech kim mendaqa Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga yaqin yurib oz hadis rivoyat qilgani yo'q deyapti. Ya'ni men Rasulullohga yaqin yurganman, lekin juda ham oz hadis rivoyat qilganman. Shuning uchun meni hadislarim ancha ishonchli degan ma'noda aytyaptilar-da. Men bir voqeani guvohi bo'lib qolganim uchun aytyapman. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam o'sha davrlarda xuddi shunaqa sahobalar o'tirib xalqa qilib o'tirganida oldilariga kelib shu savolni bergan ekanlar. Shuning uchun xuddi shunaqa qilib beribdi. Payg'ambarimiz alayhisalom ham kelib, sizlarni bu yerga nima o'tkizdi deganlarida shu Allohni eslash, zikr o'tkizdi. Qasam ichasizlarmiki, ya'ni qasam Allohga qasam bilan shundan boshqa narsa o'tkizmadi deb aytasizlarmi deganlarida ular Allohga qasamki, biz bundan boshqa narsa o'tkizmadi. Shunda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam, men sizlarni tuhmatdan yoki bir narsadan qasam ichishlikka aytmadim. Buni aytganimki, nima uchunligini hozir sizlarga aytaman. Atani Jibroil fa akhbarani anallohu azza va jalla yubahibukumul malaika. Hozir sizlar shunaqa qilib o'tirganinglarda
Cebrail aleyhisselam menga kelib xabar aytdiki, sizlarni ko'rsatib Alloh taolo farishtalarga faxr qilyapti ekan dedi. Ana shuning uchun men yana ishonch uchun shu narsani qildim dedi. Ravohi salasi Muslim va Termiziy. Uchala zotlar va Muslim va Termiziy rivoyat qilgan bu hadisni. Bu endi umumiy ma'noda undan keyingi sahobalarga ham bu aytyapti. Demak, bu narsa qiyomatgacha kim shunaqa halqa qilib o'tirsa, kim shu zikrda Allohni turgan bo'lsa, hammasi shunday bo'ladi inshaalloh. Umid qilamizki bizni ham hozir shu kuni shu yerda o'tirib hozir Allohni zikr qilib turganimizda Alloh azza va jalla farishtalarga bizni faxr qilgan bo'lsin. Chunki Allohni esladik. Endi azizlar, zikrni hayotda nima manfaati bor? Manfaati shundayki, Allohni zikr qilgan odam, Allohni doim eslab turgan odam hech qachon gunoh, fahsh, xiyonat ishlarini qilmaydi. Unda u yolg'onchi zokir bo'lib qoladi. Allohni eslab turib, subhanalloh, alhamdulilloh, bizda ham qo'liga tasbihni ushlab olib subhanalloh, alhamdulilloh, mashalloh, hammamiz zikrda aytib turib, bu yerdan chiqib turib xiyonat qilsak, jinoyat qilsak, bir-birimiz haqqimizga xiyonat qilib ketayotgan bo'lsak, mu'min mu'minni haqorat qilayotgan bo'lsa, mu'min mu'minni tajovuz qilayotgan bo'lsa, bu qanaqa zikr? Allohni eslayaptimi? Demak, u o'sha eslab turgan zotidan uyalsin-da. Salavat aytyapsiz. Allohumma solli ala Muhammad deyapsiz, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni eslayapsiz-da, u zotni ummatini xafa qilyapsiz. Alloh buyuk, Alloh ulug' deyapsiz-da, qo'shningizni haqqiga xiyonat qilyapsiz. Yetimni haqqiga xiyonat qilyapmiz. Mana hozir aytyapmizki, demak, Alloh meni hamma harakatimni bilib turibdi. Hozir Allohni eslayotganimga Alloh faxr qilib turibdi. Deb turib, shu zikr deb o'tirib, qalbida Allohni eslab turib, g'ibat qilsa, ig'vo qilsa, qani bu yerda zikrdan ko'zlangan maqsad? Zikr bunaqa bo'lmaydi. Zokir bandalar bunaqa bo'lmaydi sizlar. Zokir banda, Allohni eslaydigan banda, qalbi bilan ham, tili bilan ham Allohni eslab, mana shu Alloh eslagan zot meni ko'rib turibdi degan tasavvurda turadi. Hech qachon buni unutmaydi. Ana o'shinda hamma narsa to'xtaydi. Agarki biz shunaqa holatga kira olganimizda edi, har bir qadamimni, har bir yurishimni, hayotimni kuzatib turgan Robbim bor. Ertaga shu Robbim huzurida men xijolat bo'lib, uyalib qolmay, gunohkor bo'lib qolmay deb shu e'tiqodda tursak, hech qachon gunohga qadam tashlamaymiz. Hammasi o'sha g'aflatdan-da. G'ofil bo'lib qolamiz. Alloh bizni kechirsin. Allohning zikrida bardavom bo'lishlik degani, demak, bu jamiyatda sog'lom taqvo, hayo paydo qilishlik va albatta oxiratda rohat, farog'at, jannat umidida inshaalloh. Har bir aytgan tasbihimiz jannatga daraxt bo'lib ekiladi inshaalloh. Har bir maqtovlarimiz uchun ajr olamiz. Shuning uchun tilimizni ham, dilimizni ham zikrga mashg'ul qilaylik azizlar. Duo qilaylik. Allohumma ya Rabbi, hammalarimizni zokir bandalardan qilsin. G'ofil bo'lib qolishligimizdan, g'aflatda bo'lib qolishligimizdan Allohni o'zi saqlasin. Ilohim, aytayotgan tasbihlarimiz, tahlillarimiz, mana shu Allohni zikr qilib qilayotgan duolarimizni maqbul qilib, bugungi bizni xayr majlisimiz, Allohni baytlaridan bir baytda o'tirib, Alloh haqida gaplashib, Allohni zikr qilib, ko'zimizga yosh olib, qalbimiz titrab turgan bir pallada Alloh bizni o'zining eng yaqin farishtalariga zikr qilgan, eslagan bo'lishligini nasib qilsin. Alloh bizni eslamoqligi biz uchun qanchalik rohat bo'lsa, mana shu rohatda bardavomlik bersin. Allohumma a'inna ala zikrika va shukrika va husni ibadatika ya robbil alamin. Allohu akbar. Allohga hamdlar bo'lsin, hurmatli bizni ko'rib turgan yaxshi insonlar. Albatta, bu kanallarda Allohga iymon keltirgan insonlar ko'radi.
sizlerden Allah için sorayım ben. Şimdi videolarga bir fark bu meyler. Videolar tarqatışta bolsa ham yordam beriler. Yok ki duada bolsa ham yordam beriler. Bugün juda köp muhtaçları çıkarıyapız. Bunga bir fark bu meyap sizler. Kança kança bemollarımız, yetim yesir muhtaçlarımız inşallah sizler sabah bir hursan bolyap. Papamızdan bir ağır halatta yatıbı. Bunga bir fark bu meyapsizler degen ümit demen. Albatta yaxshilik evaz yaxshilik. Yaxshilikda chegarasi yo'q. Kim qayerdan bo'lsa ham Alloh uchun yaxshilik qiladigan bo'lsa, Alloh ko'ruvchi zotdir. Inshaalloh biz mana Telegram nomerlarimiz, WhatsApp nomerlarimizda har bir video qanday holatda bo'layotganini ochiqlarni berib boryapmiz. Alloh uchun shu videoni yana bir bor so'rayman. Bu xonadonni holatini o'zim o'rgandim. Bu xonadonni bir sotayin desa, yo bir narsasini qo'y farzandini davolay desa hech narsaga imkoniyati yo'q ekan. Faqatgina Robbimiz bor. Har bir narsa Robbimizdan. Alloh inshaalloh har bir insonga yordam beruvchi zotdir. Faqat siz bilan biz sababchimiz. Assalomu alaykum.